Assalomu alaykum, assalomu alaykum Bek Buxoro kanalining obunachilari. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men o'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Damas va Labo narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 19-sentyabr 2021 yil. Barcha musofir yurtlardan yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, barchalaringizni oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zalasin deb videorolikni boshladik. Bittadan like tugmasini bosasizlar, mehnatimizni qadrlash uchun podpisa tugmasini bosishni unutmaysizlar. Mana biz adam maslahat ko'rganmiz. Videorolikni boshlab oldik. Qani videorolikni ko'rishga marhamat. Bu tushunali aka, kechki soat 7 da kelsangiz yozdim, yetkazib beramiz, telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlaymiz, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampunlarimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yoshlik qilib ichib chekib bo'layotganlarni to'xtatish uchun ham ulug'lik jihatdan aka, shamollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lamayotgan akalarimizga mana tribulslarimiz bor aka, hamda erkak va ayol maza qilib dam olish imkoniyatimizda mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlardan zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Mana aziz obunachilar, sizlarga mokras qoldamizdan ko'rsatishga videorolikni boshladik. Damas va Labo qatoridan. Aka 21 necha kunlik bu? 10 kunlik. 10 kunlik Damas cha. Ana o'zi radiosi qisqa balonchasi. Uje bu Damas 2 ni mokra asfaltdan uje ko'palib ketdi azizlar. Eshiklarimiz rushni mana yurgani 34 km. Bu yo'qaning ham yo'q. 34 km. Mana dam krat balon qilishlarda avtomashinamizning ichki salonlari 2021. Mana benzinda zapaskalari joyiga turibdi. Aka 21 34 km yurgan. Pulu neç pul diyorsun buna? 8200 saldosu bora. Ha, keleştire veremez. Keleştire veremez. Nasıl besin? Nomer olun gamı? Ha, o gamı. Ha. Ön kurma gamı, koy gamı yok. Ha, ha. Telefon nomer? 93'lik. 93'lik. 684-33-33. Bana şu telefon nomerlerle telefon kılasla kim gamı akıl bese? Mokras pal damaz. Bana az obunaşlar. Oling. Labodan ko'rsatib o'tamiz azizlar. Labo 2021. 2021 yilda ishlab chiqarilgan Laboshka. Mana berib o'tiring. Yurgani 213 km. 20 km. 213 ha? 21 km bo'lish kerak. 21. Yili 21, yurgani ham 21 km. Mana to'liq ko'rinishi labochani. Metan qo'yilmagan mana. Mana bak turibdi. Aka 21 21 km yurgan. Bir hafta o'zadi. Bir haftalik, ha? Pul nech pul deymiz? 8200. Savdosi bor. Bor, bor. Telefon nomeringiz ayting. 91lik. 91lik. 446. 0013. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Xo'sh, Labo. Obunachilar, sizlarga Damas'dan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Damas 2 avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan mana. Xo'sh, Damas 2 2020 yilda ishlab chiqarilgan, mana 13 diska balon, mexki balonlar qo'yilgan. Shumga bo'lganmi aka? Bonus shumga bo'lgan. 1000 yana ustiga 1000 dollar. Ana eshiklar ham mana bu yerlar polni kojapishga bo'lgan, ruchnoy
Çol kigizilgan nilolim tashlangan, rulla ham obshib qo'ygan, barla qo'yilgan. Mana. Yurgani qancha? 97 ming. 9700 mi? 9700 dollar. Metani bormi? Benzinga mi? Ha. Mana. Shu mashinamizda. Polni tayyor ekanda. Aga. Polni tayyor. Kamiga bitta metanchi olib bo'lsa. Egasi bo'lsa deydi. Oladigan nasib bo'lsa. Xo'sh, aka bu 20 yurgan 9000 ta kraskalari qanday? Ladno ya. Puli necha pul deymiz? 8000 kelishamiz. 8000 savdosi bor-a. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 246 07 01. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Damas 2 avtomashinamiz. Mana aziz obrachlar, sizlarga Labrodan ko'rsatamiz o'zini radno 12 diska baloni. Xo'sh, eshiklarimiz knopka shunga bo'lmagan mana. Nechta kunlik mashina bu aka? 222 km ekan. Mana ichlari. Ne tan koyulmagan. Xo'sh. Aka, pul necha deymiz buni? 8300 deymiz. 8300 kam bor, ha? Kam bor. Ha. Vehicle variant barterlari qana? Ha. 8000 bitadimi? Nas. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 350lik 57 72 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsalar bu. Mana aziz obunachilar, sizlarga Damazdan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Damaz 2 avtomashinamiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Diskasi o'zini radnoy diska balonlarida. Eshiklarimiz mana obshibka bo'lgan, chuqur kigizilmagan, shuno eshiklar. Mana. Ish. Memola, aka, sizga beraman. 16 mingda yurganmi? 16 mingda yurganmi? 20 16 mingda yurgan. Assalomu alaykum. Keng beraman. Metan gaz balon. Ha? Mana avtomashinamiz to'liq ko'rinishi. O'ylaymizki, ko'rindi deb. Mana. İşlerini hem bir köşteye şunu. Met zapra numara zapaskan çünkü prapa mı yok metan mı? Metan. Bunun zapaskası. Çikol bir magan, ne nolun bir magan. Evet, iyi girim ha. Ben oldum ilk de yürüyen. Kras kas kanaya kadar. Kras kası radnoy. Bunu ne çöldü olsun buna? 7800 savdosu bor, ha? Savdosu bor. Avtokredit i barter beriladi. Avtokredit barter bo'ladi, ha? Telefon nomeringizni ayting, aka. 93lik 456 88 93. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Damas. Mana aziz obunachilar, sizlarga Damazdan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Damaz 2 avtomashinamiz. Aka, o'taylik. Bu radnoy diska balonlarida. Eshiklar ruchno chuqurlar kigizilmagan, ninolim tashlanmagan, yurgan yo'li 73000 km. 7000 mi? 7348. Benzinli avtomashinamiz. Avtomashinamiz benzinli. Avtomashinamiz benzinda azizlar. Mana. Benzin. Tog'a buni xarakteristikasini ayting. Bu 20. 20? 7000 ta yurgan. Radnoy kraskaga. Radnoy kraska benzinga. Benzinga. Puli necha pul buni?
7100 ga beriladi, ha? Telefon nomeri ayting. 93 383 0083. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa 2020-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Damas 2 avtomashinalardan ko'rib ko'rsatib o'tamiz. Diskalar mana o'zining radnoy diska balonlari. Qani buni o'nuchlari? O'nuch qo'yilmagan bunga. Bari Damas 2lar o'nuch qo'yilgan, keyin sotadigan bo'lsa 12 qo'yadi-da. 160 ming ta ekan. 160 ming ta. Metan gaz balon. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ana, nilon tashlangan, chixonlar kiygizilgan. Yili 2007 mi? 2008. 2008. Yurgan 160 mingta kraskasi qana? Kraskasi urilgan. Urilgan? Tomdan past. Tomdan past kraskasi sepilgan. Pulni nechta pul deyapsiz bo'ladi? 4700. Sal baland so'ramayapsizmi? Kelishar sal. 3-4 qizlarga bitadimi? Ha? Bozor nechta so'radi? Sir bo'lmasa. Bozor 4-3 so'radi. 4-3. Ha. 4-3. 4-3 ni ustiga qo'shilsa ketadimi? $100. Ketadi, 10 bala qo'shib. Telefon nomeringiz ayting. 91lik. 404. 74. 74 14. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Damas. Mana aziz obunachilar, sizlarga Labo'dan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Labo avtomashinamiz. Qora avtomobil bozoridan. To'g'ri bu Damas kesilganmi? Ush, 12 diska balonlar. Eshiklar 3-noy, chixonlar kiygizilgan, nilon tashlangan. Yurgan yo'li 390 mingta. 2005. Mana polnosi chixonlar apshka qilingan. Metani bor-a, to'g'ri? Metani bor. Damas Ramaz kesilib, Damas kuzov kesilib, labo qilingan variantidan. Pul ham yengilroq qay, to'g'ri? Metan 65 talikmi? Ana to'y ishga tayyormi o'shuncha? Tayyor. Ishga tayyor. Olish kerak, minish kerak. Tamom, ha, biron. Ro'zg'or bo'lish kerak. Botqodi yo'q. Ha. Yili nechchi? 2005. Yili 2005. Ha, yurgani 390 ming ta ekan. Pulni nech pul deyapsiz? 5300 deyapsiz, yana qani bor. 5300 savdosi bor-a? Keltirib berasiz. Bozor nechchi so'radi, to'g'ri sir bo'lmasa. Lekin aniq nima qilingan yo'q. Aniq bir kishi bir jazman chiqqan yo'q. Ha, ha. Telefon nomer zating, to'g'ri. 417. 417. 8575. 81 bilan. 91lik. 417. 417. 85. 85. 75. 75. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Mana aziz obunachilar, sizlarga Damazdan ko'rsatishga davom etamiz. Xo'sh, izolenta rangdagi Damaz, Damaz avtomashinamiz. Qora avtomobil bozoridan. Buni shu diska balonlar, mexanik balonlar qo'yilgan. Eshiklar ruchnoy, chixonlar kiygizilgan, nilonim tashlangan. Yurgan yili 572 mingta. Xo'sh. Nilonim tashlangan. Mana eshiklar shunga qilingan. Chixonlar kiygizilgan. Metan gaz balloni bor. Davo etaylik. Hakamga kraska polasini eshitdimi? Bizim kraskası. Bizim kraskası mı? Ha. Pulu neç pul yapsınlar? 28 milyon. 28 milyon. Yürgen neçte iddia o zaman? 570 bin tam. 570 bin tam. Pulu 28 milyon. Yili 90. 98 inç yil. Telefon nomer aytin. 90'lik. 90'lik. 636. 636.
0363. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Damas avtomashinamiz. Arzon ham biladim, qay 28 dan. Kelishlardan.